Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, qadrli kanalimiz a'zolari. Barchalaringizga kun davomida yaxshi kayfiyat doim hamrohingiz bo'lsin deya nasib Xudo xohlasa bugungi sizlar uchun taqdim etmoqchi bo'lgan videomizda aynan noyabr hamda dekabr oylarini aviabilet narxlarini aytib, nasib Xudo xohlasa ma'lumot tariqasida ko'rsatib, holatlarni, jarayonlarni aytib o'tishga harakat qilamiz. Faqatgina videomizni oxirigacha ko'rsalaringiz, batafsil va kengroq ma'lumotlarni bilib olasizlar. Birinchi o'rinda aytib o'tmoqchiman aziz vatandoshlar, sizlarga shu ogohlantirish uchun az vatandaşlar, hazır bana oktyabr, hamda noyabr ve dekabr oylarda 18 bin, 15 bin, yok ki 20 bin, 22 binlik aviabilet narxları değerli yok. Bunaka narxlarda. Demek ki aynen bu holat size gayet oyman az vatandaşlar. Haberleriniz bor, köpçülük şu aviakassa içi de, yani maşinlikler ham bor. Yani bunlar sizlerge bak olayın ki arzon narxta biletlerde taklif kılıp ötadı ve sizlerde işte aldaşka vurunadı ve özü kandadır bir obraz boyunca, yönelik boyunca özüçe bir pul işlemokçu bölgede. Şu tarika sizlerle gayet ötmokçumun az vatandaşlar. Maşiniklerden oğuk bölüngizler aldanıp komengizler. Fakat yine ofisyalını, biletlerde, orijinal yani hakiki biletlerde harit kılıp oluşun yadırlar bölseleriniz. Üç bu videonun pasıda telefon akamlarımızı kollarımız. Telefon akamlarımız orkalı bizlerle doğrudan doğru alokaya çıkışlarınız mümkün telefon kılıp. Yok ki aynen bana şu nömerlerimizi sahranıt kılıp. WhatsApp'tan, ilojı bilsa WhatsApp'tan yok ki Telegram'dan bizlerle murojaat kılışlarınız mümkün aziz vatandaşlar. Endi sizlarga nasib bo'lsa videomizni oxirigacha ko'rsalaringiz, oktyabr hamda noyabr va dekabr oylarining aviabilet narxlarini tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Qonunda boshladik. Eslatib o'tamiz, hurmatli yurtdoshlar, bugun 22-oktyabr haftaning seshanba kunida ushbu videoni sizlarga taqdim etib o'tayapmiz. Oktyabr oyida aviabilet narxlarini aziz vatandaşlar aytib o'tadigan bo'lsam, aynan O'zbekistonimizga, vatanimizga yo'naltirilgan reyslar bo'yicha, ya'ni Sankt-Peterburg shahridan Termiz, Toshkent, Samarqand, Qarshi, Buxoro va boshqa napravleniyalar bo'yicha bilet narxlari bir xil mana shu kecha kunimizga kuzatilyapti. Ya'ni bez bagaj variantlari 38 ming, 37 ming, 500, 36 ming, 900, bagajlik variantlari esa 41 ming, 45 ming, 46 ming. Ba'zi bir holatlarda kamdan kam kuzatilyaptiki, hozir mana shu kecha kunimiz aziz vatandoshlar, aviakompaniyalardan aksiya holatlari juda ham juda kam holatlarda kuzatilyapti. Aksiya bo'lgan taqdirda ham aziz vatandoshlar, biletlar narxi 31 ming, 33 ming, maksimum 34 ming yoki 29 ming narxlarda kuzatilyapti. Aynan mana shu oktyabr oylarida. Va Sankt-Peterburg shahridan Tojikiston, ya'ni Dushanbe, Xo'jand yo'nalishlari bo'yicha aziz vatandoshlar, biletlar narxlari 23 kilobagach 10 kilo urushnalik tarifida, boshlanish narxlari 36 500 va Xo'jand yo'nalishlarida esa aziz vatandoshlar 28 900 va 30 200 rubllarda tashkil etyapti. Ushbu videoni ko'ra turib, nomerlarimizga telefon qilib, passajirlar yoki klientlarimiz so'raydilar aziz vatandoshlar. Ya'ni videoda shuncha narx aytib o'tilgan. Nimaga endi sizlar bu narxni aytyapsizlar? Nimaga aynan bu narx bo'yicha endi bizga ma'lumot beryapsizlar deyishlaringiz mumkin aziz vatandoshlar. Narxlar bir xil turmaydi. Hozirki sizlarga aytib o'tgan variantimdan da ko'ra, ba'zi bir holatlarga narxlar 1000, 2000 yoki 3000 rubl tushishi mumkin yoki ko'tarilishi mumkin. Narxlar kak dollar kursida o'zgaruvchan. Joylar soniga qarab aviakompaniya bilet narxlarini o'zgartirib boradi. Xo'p, oktyabr oyida aziz vatandoshlar, hozir mana tanishib chiqdilaringiz, mana shu narxlarda kuzatilyapti. Aynan Sankt-Peterburg o'sh yo'nalishi bo'yicha ham hurmatli yurtdoshlar, boshlanish narxlari 27 900 dan 32 500 rublgacha kuzatilyapti. Avtomatski bagaj 23 kg bagaj hamda 10 kg urushnalik tarifida promoy reyslarda oktyabr oylarini bilet narxlari. Noyabr oyiga to'xtaladigan bo'lsak, hurmatli yurtdoshlar, yaqinda, ya'ni yaqin kunlardan boshlab Yuter aviakompaniyasi yangi reyslarni qo'yib boshladi, ya'ni noyabr hamda dekabr oylarida oldin qanday tarzda shu faoliyat yuritib kelayotgan bo'lsa reyslari, hozir ham endi shu tarz bo'yicha mana shu rasmiyana, ya'ni haftaning seshanba juma kunlari hamda yakshanba, ya'ni bozor kunlarida Yuter promoy reyslarini Sankt-Peterburg Samarqand yo'nalishi bo'yicha taqdim etdi. Aynan noyabr hamda dekabr oylarida boshlang'ich aviabilet narxlari 20 kg bagaj 5 kg urushnalik tarifida, tariflari bir xil, ya'ni hech qachon o'zgarmaydi. Yuterda 20 plus 5 variantda. Biletlar narxlariga to'xtaladigan bo'lsak, aziz vatandoshlar, 30 600, 30 800, ba'zi bir holatlarda kamdan kam kuzatilyaptiki, 29 500 yoki 29 700 rubllarda, aynan polni mana shu noyabr oylarida. Promoy reyslar aynan Sankt-Peterburg Samarqand yo'nalishi. Dekabr oylarga kelib esa bu narx sezilarli darajada biroz tushayapti, faqatgina dekabr oyini 25-chi chislosigacha bo'lgan chislolarda va undan oldingi sanalarda esa narxlar tushayapti. 25-dan keyingi yangi yil kecha kunduzdagi narxlar va qolaniki hammamizga ma'lum aziz vatandoshlar, narxlar sezilarli darajada qimmat, ya'ni yangi yil kecha kunduzgacha bo'lgan chislolarda. Dekabr oyiga aziz vatandoshlar, bu narxlarda bagajlik varianti 27 900, 28 200 hamda 26 800 rubllarda tashkil etyapti.
aviakompaniyalarda aziz vatandoshlar o'zgaruvchan biletlar narxi o'zgaruvchan holatda bo'ladi, ya'ni narxlar bir xil turmaydi. Shuni inobatga olinglar aziz vatandoshlar. Noyabr hamda dekabr oylarida aziz vatandoshlar Sankt-Peterburg, Dushanbe, Xo'jand hamda o'sha yo'nalishlar bo'yicha Uralskaya va Leninlarda faqatgina O'sh shahriga narxlar biroz sezilarli darajada arzonroq kuzatilyapti. 23.900, 23.800, 22.900 rubllarda hamda 23.600 rubllarda tashkil etyapti. Avtomatik 23 kilo bagaj, 10 kilo urushnoy tarafida Uralskaya hamda Aviatrafik aviakompaniyasi, ya'ni Qirg'iziston o'zining aviakompaniyasida 20 kilo bagaj, 5 kilo urushnoylik tariflarda aziz vatandoshlar. Sankt-Peterburg, Xo'jand hamda Dushanbe yo'nalishlari bo'yicha aziz vatandoshlar, Dushanbega narxlar nihoyatda ko'tarilib ketdi. 38.000 rubl darajasi kuzatilyapti narx-navolar. Ba'zi bir holatlarda 36.000, ba'zi bir holatlarda 34.000. Mavjud endi statistikalardan kelib shuni ayta olamanki, vaqtda uchish vaqtlari yaqinlashaversa, mavjud narxlarda tushish holatlari ham kuzatilishi mumkin. Faqatgina bu O'zbekistonimizga yo'naltirilgan направленияләр бойынша бунақа holat kuzatilmaydi. Faqatgina Dushanbega mavjud narxlar tushishi mumkin, chunki 38.000 narxlikka hech kim Badnustorni, ya'ni bir tomonlama yo'nalishga bilet olmaydi hech qachon. Uni oluvchilar bo'lishi mumkin, qandaydir kamdan kam. Shu sababli aviakompaniyalar joylar sonidan kelib, ya'ni o'sha narxlarni mavjud tushirishi ham mumkin. Biroz kutib turishlaringiz ham sizlarga maslahat berib o'tgan bo'lardim aziz vatandoshlar. Navbatdagi yo'nalishlar bo'yicha sizlarga narx-navolarda tanishtirib o'tadigan bo'lsam, aziz vatandoshlar, Sankt-Peterburg Xo'jand yo'nalishi bo'yicha bo'ladi. Bunda boshlang'ich направленияларда, ya'ni boshlang'ich, ya'ni noyabr hamda dekabr oylarida aziz vatandoshlar 23.200 rubldan 28.700 rublgacha kuzatilyapti narx-navolar. Через пересадка variantida arzonroq bo'lishi mumkin, qandaydir 2.500 3.000 rubl arzoniga ketishlaringiz mumkin. Men o'ylaymanki, agar shu через пересадка variantidan ko'ra, Promoresga 2-3 ming qimmatroq bo'lsa ham, Promoresga ketganlaringiz yaxshi. 23 kilo bagaj uchun klorishnoy tarifida hozir manashgacha kunimiz eng minimal narxlari 23.200, maksimal narxlar esa qariyb 28.800 rublgacha bo'layapti. Podrobna ma'lumotlarda telefon raqamlarimiz orqali aniq konkretna faktik ma'lumotlarni bilib olishlaringiz mumkin albatta aziz vatandoshlar. Aviakassa Surxon, ya'ni bizning mana shu aviakassamizda ish ko'rsatishimiz, ya'ni faoliyat yuritishimiz aziz vatandoshlar, ya'ni ish turlarimiz qanaqa? Ne tolka aynan faqat bilet tarmoqlar bo'yicha emas, albatta zarotoy korona qarzdorlik tekshirish hamda zapret deportatsiya holatlarini tekshirib berish va bilasizlar aziz vatandoshlar, bizlarda har kunlik reyslarga har bitta bizdan, ya'ni sotrudnik, ya'ni xodimlarimiz, meni o'zim yoki sherigim Jahongirjon yoki ukamiz Ikromjon aeroportda bo'lishlari mumkin. Ya'ni bizdan biletni olsangiz, dokumentingiz bo'lmasa yoki qandaydir bir sizda aeroport pulkova, ya'ni aeroportga ketishga bir ma'lumotga ega bo'lmasangiz, birinchi marta uchishingizmi? Marhamat, ikkilanmasdan bizlardan biletni olingizlar va uchadigan kuningiz nasib bo'lsa, sizlarni bir yaxshi bir xursandchilik kunlaringizga sherik bo'lish tarzida bir yordam qilish maqsadida aziz vatandoshlar, nasib albatta aeroportda uchrashamiz va mana shu xizmat turlarini ham yo'lga qo'yganmiz. Xabarlaringiz bor, ko'pchiliklaringiz bilasizlar albatta. Lekin aziz vatandoshlar, mana shu holatga ham e'tiborli bo'laylik. Imonni aeroport pulkovada hozir mana shu noyabr oyidan hamda mana oktyabr oyini boshidan shunday holatlar uchun kuchayaptiki, redlar, ya'ni dokumenti tekshiruv jarayonlari juda ham ko'p. Aynan o'zimizni mana shu O'zbekistonimizga, vatanimizga ketayotgan passajirlarda daже registratsiya jarayonigacha ichkariga kirib, ya'ni stok registratsiyasining ichiga ham kirib tekshirayapti. Mana shunday holatlarga to'g'ri biz sizlarga misol ko'chadan sog' salomat, hech kimga misol uchun qo'lga tushirmay ichkariga kiritishimiz mumkin, lekin stok registratsiyasining ichiga kirib tekshirayotgan paytda to'g'ri tushuningiz aziz vatandoshlar, qo'limizdan hech narsa kelmaydi. Agar sizda qandaydir dokumentingiz bo'lmasa, o'zingizning holatingizdan kelib chiqib, ular sizga ishtirof administrativni protokol tuzilgan holatda ishtirof qo'yish mumkin yoki sizni reysingizdan olib qolib, sudga jo'natishi mumkin. Mana shu holatlarga e'tiborli bo'laylik aziz vatandoshlar. Iloji boricha bizda yuqorida aytib o'tgandek, o'sha bilet narxlari bo'yicha vaqtroq harakat qilib, biletlarni olingizlar va o'zaringizni o'sha registratsiyangizni amal qilish muddatigacha biletlarni xarid qilib olingizlar aziz vatandoshlar. Biron kun, misol uchun atiga bir kun prosrochni bo'lib qolsa ham, bular mana shu bir kunlik prosrochni bo'lgan registratsiya uchun ham ne za что, ya'ni 5300 to'layotmangizlar. O'sha bir kunlik prosrochkaga 5300 ishtirof qo'yayapti bular protokol tuzilgan holatda. Mana shu holatga e'tiborli bo'laylik do'stlar. Bir kun misol uchun xaltura qilib olaylik, 5000 yoki 2000 yoki 3000 ishlayman, pulimga pul qo'shiladi-da, deb misol yana aeroportga borib, ikki hissa ko'proq pul to'lab, ularga qo'lga tushib qolmangizlar aziz vatandoshlar. Mana shu holatga e'tiborli bo'laylik.
Bilet arama masalası bo'yicha aloqaga chiqib berasizlar. Nasib bo'lsa, aviakassa va Surxon xodimlari xizmatingizda bo'lamiz. Va qisqacha ma'lumotlar qisqa aytib o'tmoqchiman. Grand Sazer Airways masalasi bo'yicha ham bemalol aloqaga chiqib berasizlar aziz vatandoshlar. Tojikistonga kirarimiz uchun Cherez Tyumen varianti, Tyumen orqali borib kelasizlar. O'zbekistonlik fuqarolarimiz va boshqa davlat fuqarolari uchun ham bemalol, ya'ni Grand Sazer jarayonlari bizda mavjud aziz vatandoshlar. Grand Sazer xizmat turlari. Tuda Bradni biletingiz taksi xizmati bir martalik to'lov evaziga bizdan sizlarga yana obezpechit beriladi. Salomat bo'lingizlar, o'zlaringizni ehtiyot qilingizlar.